Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Android yangiliklarini yetkazishda davom etamiz. Opera Android tizimidagi brauzeri uchun VPN o'rnatdi. Opera Android tizimidagi smartfonlarga o'zining VPN xizmatini joriy etdi. Xizmatdan hozircha beta sinovi qatnashchilari foydalanishi mumkin bo'lib, keyinchalik u barchaga taqdim etiladi. Foydalanuvchilar VPN xizmatini brauzer sozlamalaridan yoqishi mumkin. Servis bepul hamda undan foydalanish uchun hech qanday ro'yxatdan o'tish talab qilinmaydi. Opera foydalanuvchilarning server orqali o'tadigan ma'lumotlarini yig'maslikka va'da bermoqda. Opera ilgari brauzerdan alohida ishlaydigan VPN xizmatini ishga tushirgan. Ushbu loyihasini 2018 yil aprelda hech qanday izohlarsiz to'xtatgandi. Hozirda Opera o'zining desktop versiyalariga VPN o'rnatgan. Aziz do'stlar, Uz Android kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uz Android kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.